Surxondaryoning Sherobod tumanidagi Bog'i Obod mahallasining ahli gaz quvuri kesilishiga qarshilik ko'rsatmoqda. Obod narsani buzib ketyapsan. Bu necha yilga erishgan bu gazga xalq? Bu mahalla Surxondaryo viloyati hokimligi qarori bilan tabiiy gaz yetib bormaydigan hudud hisoblanadi. Lekin Bog'i Obod bilan Dallashqon gaz taqsimlash stansiyasi orasi 20 kilometr xolos. Mahalla raisi va faollarga ko'ra, bu mahallada 2016-yilgacha gaz bo'lgan. Ammo o'sha yili bir mas'ul xatosi bilan mahalla tabiiy gaz yetib bormaydigan hududlar ro'yxatiga qo'shib yuborilgan. Shundan buyon gaz janjali davom etmoqda. Bitta gazimizni qayta ulanishga protokolga kiritilgan dedi prezident. Senator opa kelgandan shu gapdan, to'g'rimi? Opaning ismi Baxtigul opa keldi o'sha yerda, senator opa. Mana shu to'yxonada yig'ilish qildik. O'sha yig'ilishda aytilgan prezident Surxondaryoga tashrifida obligatoriy kiritamiz. Qo'l qo'yiladi bu narsa. Adolat bormi? 30 kilometrga gaz boryapti shu yerdan. Bizni xalqimiz gaz yoqmasdi. Surxondaryo viloyat hokimi To'ra Bobolov imzolagan farmoyishda to'liq suyultirilgan gazga o'tkazilgan hududlardagi quvurlarni kesishga ko'rsatma berilgan. Vaholanki, Bog'oboddan 30 kilometrgacha radiusdagi qo'shni qishloqlar va Muzrabod tumani markaziga tabiiy gaz olib boradigan quvurlar aynan shu mahalladan o'tadi. Mana biz Bog'obod mahallasidan, men Temir Bekmaman mahalla faoli men. Mana xalq deputatimiz, mahalla raisimiz va tuman raigaz va viloyat gazdan kelgan ekan mana. Bizda masalamiz hozir sizga murojaatimiz. Biz bu gazni qayta ulanishda bir yil davomida sizni ushbu hokimlarimiz tomonidan aytildi, protokolga kiritilgan va protokolga prezident tashrifi keladi. Tashrif bo'lganda prezidentimiz qo'l qo'yib beradi, gazimiz qayta ulanadi degan xursandchilik bilan yurgan edik. Mana siz boshchiligingizda delegatsiya kelib ketganiga hali 10 kun bo'ldi. Gazimizni bugun kelib mana viloyat hudud gazdan, tuman hudud gazdan kelib o'z boshimchalik bilan kesib, bir boshdan turbalarni ortib atbol holatda. Mana xalqimiz bundan norozi. 1.5 ming xalq ko'chada chiqib kelmoqda hammasi. Biz bu murojaatimizni sizga tezkorlik bilan jo'natib, bugungi kunda bu masala yechilguncha vaqtincha gaz turbani bulardan hozir iltimos qilamiz, kesishni to'xtatib turadi. Mingta xonadon yashaydigan qishloq ahli gaz quvurlarini saqlab qolishga jon jahdi bilan urinmoqda. Mahallaning keksalariga ko'ra, bu quvurlar 1990-yillarning boshida sobiq savxoz puliga tortilgan. Agar ko'chirilsa, qishloqqa bunday quvurlarning qaytishi amri mahol. Aslida ular 1-iyun kuni Sherobodga borgan prezident Mirziyoyevga qattiq umid bog'lashgandi. Mahalla ahliga ko'ra, prezident safari asnosida qishloq yana gazga ulanishi aytilgan, ammo unday bo'lmadi. Prezident mahalladan o'tib, Sherobod tumanida quyosh fotoelektr stansiyasi quriladigan hududga bordi. Tamal toshini qo'ydi, ammo bu qishloq ahli bilan uchrashmadi. Aksincha, prezident kelsa gaz keladi deb kutib o'tirgan qishloqqa gaz quvurini kesishga buyruq olgan ishchilar bordi. Bundan hafsalasi pir bo'lgan mingdan ziyod bog'obodlik prezident nomiga yozilgan arizaga imzo chekdi. Arizada aholisining chippakka chiqqan umidi tilga olingan. Shuningdek, barcha fuqarolarimiz bu yilgi bo'ladigan prezident saylovida Shavkat Mirziyoyevga ovoz bermoqchi emas. Sababi aholi necha yillardan beri Bog'obod mahallamizni qayta gazga ulab berishlarini kutib yurgandi. Ming afsuslar bo'lsinki, inson qadri bir chaqa bo'lgan davlatda yashayapmiz go'yoki. Qachon xalqimiz insondek yashaydi? Aholimizda prezidentga va hukumatga bo'lgan ishonch tobora susayib bormoqda. Sizdan ushbu masalada tez fursatlarda amaliy yordam berishingizni kutib qolamiz. Hurmat va ehtirom ila Tarlashqon massivi Bog'obod mahallasi fuqarolari. Bog'obod mahalla fuqarolar yig'ini raisi va faollari aholida shunday kayfiyat hukm surayotganidan tuman va viloyat hokimliklarining xabari borligini aytmoqda. Ozodlik bu shikoyatlar yuzasidan Sherobod tumani hokimligi va Surxondaryo viloyati hokimliklaridan hanuz aniq rasmiy izoh ololmadi.